Voy, shuni qo'limga surmasdan yuzimga surib ko'rsatsam bo'lmasmidi? Mayli, хотя бы pomadalarini mana surgan ekanman, o'shani birin ketin ko'rsatib ketyapman. Mana shu labimdagi rang mana shu ikkita rangdan chiqqan. Bu dunyoda hali umuman kosmetika olmaganlar uchun, hammasi ichida bo'lgan qizlar, talaba set bu, talabalar uchun. Hammaga ham sotaveraman, даже kelinlar ham bemalol noldan yig'ilgan полный setimizni olsanglar bo'ladi. Videoni bittalab oxirigacha ko'ring, общий nechta tovar обзор qilganimni kommentariyada yozib qo'yasiz. Hozir подписаться qilib olsangiz, keyingi videolarimda mana shu полностью набор dan yuzimga makiyaj qilib ko'rsatib beraman. Общий набор i narxi 650 ming chiqqan, lekin siz bu набор ni 24 soat ichida 295 mingga xarid qilsangiz bo'ladi. Bu общий setimda hamma narsa bor и hamma narsani yuzimda bo'lmasa ham qo'llarimga surib ko'rsatyapman. Hammasini качество si реальный zo'r, olganinglarda voy devorasizlar, chunki набор ichida 16 xil kosmetikasi bor. Birisi qachonlardir bunaqa kosmetika набор larim bo'lishi menga orzu bo'lgan. Mana endi katta bo'ldim, o'zimga ham ola olaman, sizlarga ham bera olaman. Bu original ikkita тканевая maska mandan sizga подарок. Набор da общий nechta narsa borligini и hammasini otlari bilan birga videoni tagiga yozib qo'ydim. Shuncha narsani sizga arzonga.